Tavakkal, bu 10 ta odamdan bir kishi oladi. Rozimisan? Savdolar bor baraka. Omma uka 4 million bozor so'raydi, bilmayman. Botir! 4 millionga oldi. Botir! Mana Voy, qara, puli men yo'q. agar qo'shaman, menga birortasi 50 ming, 100 ming bersa, men ham tavakkal qilaman. 4 millionga lekin Voy, bilmayman puli yo'q. peshana. Baraka desang, uka oldi mana 4 million. Lekin 10 ming ham qo'shaman. Nimaga 4 million so'raganimiz sababi uka? Ichkariga kiritishim mumkin bo'ldi sotuvchi. Aka 4 million pastda befoyda, lekin nega 4 million so'radim? Rozimisan? Mana 4 millionga oyog'ing. 4 Yo'q, million mana so'm uka. so'rayapti jup bilan. Yo'q, degasi oyog'ing tagida 4 million pul kelyapti. Shunisini bil. Menda ham savdo bo'ldi. Menga qara Yodgar. Bo'g'ozmikan? 9 ga bor aka. Yodgar? Borib ish qil. So'rama bor aka. 9 millionga savdo bo'lyapti, berilmayapti. 700 ming mana. 700 mingga baraka bo'ldi. Kichkina. 700 mingga beryapti. Turoydan qo'chqor ekan. 1 million 100 dan baraka bo'pti. Bo'ylari bir 60 chiqib qolar. Chiqadi. 60 dan. Baraka toping aka. Nechi puldan bo'ldi qo'chqorlar aka? 41 dan mashalloh. Bo'ylari 60 atrofida 6 tasi 4 million 100 dan baraka bo'pti. Qancha bo'ldi aka? 5.5. 5.5. Mana qo'chqor 5.5 million. Qancha bo'ldi aka qo'chqor? 6 million, zo'r. 6 million. Savdo bo'lyapti mana. Qancha aka? Qancha? 4.5. 4.5 million savdo bo'lyapti. Nima deysiz aka? Savdo bo'lyapti. 32. 4.5 dan qaytyapsiz. Ana endi o'zimga keldik. Qancha bo'ldi? Sovliqmi? 86. 86. Nima bo'la? 100 kam yetdi. Gap. Ukam yetdi. Nima bo'la ketdi. Qancha bo'ldi aka? Berib ketaman. Oyoq og'riq. Qaytyapti. Pastga savdo bo'ladi. Ungami? Yo'q, chiqyapti. Temirda ushlamay turasiz. 80 ming so'mdanmi? 84. 84. Qosh temirda ushlamay turinglar. 90 kilo. 90 kilo bo'ldi. Bo'ldi. Baraka bo'ldi. Nechi puldan bo'ldi qo'chqor? 85 dan. 85 dan. 85 dan bo'ldi qo'chqor. Oling, olaylik, Barchaga assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlari, qo'y ishqibozlari, qo'ylar baraka bor. Inshaalloh biz akalar Namangan viloyati 3 tumani Yorqinqon, Bo'xtim, Chorva bozoridan sizlarga qo'chqor narx-navolarni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. 85 ming so'mdan. 100 qancha? 136 kilo. 35 kilo. 35 kilo. Nechi puldan bo'ldi akam bu? 82 ming. 82 dan yaxshi o'tdi. 82 ming so'mdan baraka bo'lgan qo'chqorlar. Kiloga. Shu, bir 100 kilo. 35 kilo. Oling, oling, oling. 100 kilodan va'da bo'shatirishdi. 100 kilo atrofida. 100 kilo ham demaydi. 93 kilo. Bo'ldi, mana uni. Shu. Keyingisi. Ha? Am siz yo'lingiz Qancha oldi? 8 baho qo'ydi. 8. Qo'chqormi? Qo'chqor, qo'chqor. Bering aka shuni. Chiroyli baraka. 1 million 800 savdo bo'lyapti. Bermayapti. Bering. Aka uni qattiqlab qo'yamasiz. Bo'ylari Qattiqlik emasda. 65. Endi bozorni, bozor aka teng puli qo'yamiz. Bozori 70 ham chiqadi ekan. Bor, 5 million yomon aytmadim. Bermayapti. Nechi puldan bo'ldi bular? 94 dan. 94 dan. Bo'g'ozmi bular? Bo'g'ozmi? 94 dan bo'g'oz ekan. Katta sovluqlar lekin. Necha puldan bo'ldi akam bular? Necha puldan? 3 milliondan. 3 milliondan. Nechta akam bu? Ol ol ol. Nechta? Nima, nima bilan aytyapman? 3 milliondan mana aka. Uchta bo'ldi. Siz necha puldan bo'ldi? 3,5. Ay sotsa, sotdim o'zim. 3 million. O'zgalar Uch yarimdan. aytib Koroskonga chiqadigan mol. Baraka bo'pti. O'shani tashlab Bo'ylari beraman, tog'a. 50-55 atrofida. Necha pul bo'ldi akam bular? Qancha? 22. 22. Uchovmi? Ikkitasi. Qancha bo'ldi uka bu? 3 millionga oldim aka. Kecha bittasi kelib tashidi. 3 million? Ha. Sovliq 3 million. Qo'chqormi? Arzon bo'libdi. Meni qo'yimmi? Qancha bo'ldi bular aka? 7,5 million. Ikkita sovliq. Ikkita sovliq 7,5 millionga mana ko'pda jubba. Yaxshi bo'ylari 60 dan chiqib qolar. Vallahi chiqib ketib qoldim. Ergash aka, Arashan. Besh puldan bo'ldi to'rimi? 5 tami? 4 tasi nechtasimi aka? 5 tasi. 4 million so'mdan mana aka. Qo'chqorlar. Bir xilda, bir xilda. Bo'ylari 55. Atrofidagi qo'chqorlar. Puli ham yaxshi bo'ldi. 54 dan. 54 dan, 54. Har hafta kelib turamiz. Har hafta kelib turamiz, o'pib turamiz. Har hafta chiqib turamiz. Parantez bor. Beraymi? Aslida ikkitami? Qandami? 100 qo'shib berdi. Yengil baraka qiling 11 58 bo'lsa mana. Qayt kelib qo'shib berib turamiz. Semizdan oldim, berma jiyanim. Ber. Mana semiz qo'y olterini olgan qo'ylarni ko'rasiz, bir yerini tukatdi bunga. Beri. Qo'yga qaraverma. Foyda qilib Foyda qilib topdi. Yengil baraka. O'sha 200 ming so'm, 100 ming, 200 ming so'm ozdan oldin ketdim. Baraka. Oq bilan sarig'imi? Barakasini aka olsam, Baraka. Mana shu ikkovi baraka oldimi? Ha. 58 ming, 58 dan, 5 million 800 dan. Arg'amchi olib kel, ikkita pastorom olib kelgan. Necha puldan baraka bo'ldi bular? 4 milliondan. 4 milliondan baraka. 4 milliondan. Necha puldan sotildi akam? 36. 36 ta nechtasi? 19 tasi. 3 million 600 dan. Mana akalar ajratyapti mana. 8 ta bo'pti bu yerda hozir. Qo'chqorlar. Yaxshi bo'pti, arzon bo'pti. Oyoq qo'li uzun. Chiroyli qo'chqorlar. 3 million 600 dan baraka topsin olgan odam. Uzunluğu ayak koluğa ham e'tibor berib qo'ying. 71. 71 so'rayapti. Birdanga o't beraman, uni ko'p o't berolmayman. 1 million not beraman deyapti. 7 million 100 so'rashyapti. Chiroyli, sifatli, oyoq qo'li baquvvat, qo'zi qo'chqorlar. Nechtasi savdo bo'lyapti? Ikkitasi. Qanchaga? 7 million 100 ming. Qo'chqor? Qo'chqor. 40 ta bor o'yda, bir joyga beramiz hammasini. 7 million 100 dan savdo. 7 million 100 savdo bo'ladi ikkovi, ya? Nomerlar o'zlari yana bor o'ydi. Nechta bor? 40 yana 25 ta bor. Akalar bitta kerak bo'lsa ham boraverasizlar. Kichkinalari bu. Katta, 4 kattalari millionda bor. xayri bor. Dastlabkasi qaygacha bor? Dastlabki O'zbekiston bo'ladi, 4 millionda xayri bor. Bering mashina mana. Sotib bitdilar qattiq ekan. Soting. Ber yana. Sen 100 ming bergin, ber 100 ming ber. Gapi kirinchi. Puli ham emas aslida. 100 ming bersan, Kirinchi gapingiz. Bor. 72 Ana akalar. 7 million 200. Nomer ayting aka qolganiga. 99lik. 99lik. 619 619 11 12. 11 12 raqami aloqaga chiqasizlar. Bular eng kichkinalari, o'ydagilar katta. O'ydagilar mashina yeri, o'ydagilar mashina yeri. Shunday, boraverasizlar. Mana yengil berib yubordi akamiz. 7 million 200 ga jupini berib yubordi. 4 million so'mdan qo'chqorlar. Ha. Boqqan oldingiz. Boqqan. Baraka toping. 4 million so'mdan akalar. Bo'ylari 60 dan chiqib olsa kerak. Necha puldan bo'ldi akam? 14 million. To'ra 14 million bo'ldi. Nechtasi qo'chqor? Hammasi qo'chqormi? Yo'q, ikkita sog'liq chekada. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. 14 million so'mga baraka o'tdi. Baraka topsin. 4 milliondan. Necha puldan bo'pti aka bular? Qoralar 9,5. Qoralar ikkovi jipi. Ha. Sariqcha aka. Traktor o'g'li. Yaxshi bo'pti. Arzon bo'pti qo'chqorlar akalar buni. Bo'ylari ham indamasdan 75 ko'radi.